Turmushga chiqdikmi, tamom. Bahonamiz bitta. Men ulgurmayapman. Menda shunaqa ishim ko'pki, men bitta o'zimga qara olmayapman. Bular hammasi bahona. Agar siz prioritetni o'zingizga qo'yishni bilsangiz, aytsangizki, tak. Okey, 5 minut vaqt, 10 minut vaqt o'zimga. Ertalab ishoning, sizni uyingizdan qaynanangiz sochingizni yulib chiqarmaydi ko'chaga. Siz 10 minut da vaqtingiz bor, 15 minut o'zingizga bag'ishlashingiz mumkin-ku. Mana o'shanda energiya olasiz qizlar. Energiyaning asosi ertalabki ritualdan boshlanadi. Ya'ni ertalab o'zingizga orob berishdan, toza sochingizni ukladka qilishingizdan, yuzingizga ozgina atrupa sepib, ya'ni o'sha make-up qilishingizdan, turmush o'rtog'ingizni chiroyli bo'lib kutib olishdan, tabassum qilishdan boshlanadi. Biz nima qilamiz? Xo'mraymiz. Bizga yoqmayapti. Ana u yerda qaynonaning tumshug'i ham yoqmayapti, qaynataning ortiqcha bitta gapi ham yoqmayapti. Biz nima qilamiz? Biz xo'mrayganimiz sari, bizga hech narsa yoqmagani sari, tabiiyki erimizga bizga nimadir yoqmayotganini ko'rib qo'ysin degan ma'noda o'zimizni tutamiz. Erkak nima qiladi shunaqa paytda? Xursand bo'ladimi? Yo nima qiladi? Boshida mayli qo'yningizni olishni boshlaydi. Bora deydi. Bilganingni qilmaysanmi? Va mana shu yerda aytib o'tmoqchiman, yetuk ayol hech qachon shunchaki arazlab olib, onasi uyiga ketib qolmaydi. Yetuk ayol joyida masalani hal qiladi.